sportchi faoliyatiga oid top xabarlar bilan tanishtiramiz. Oliy Majlis Qonunchilik palatasiga o'zlab deputatlar konstitutsiyaga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish jarayonini boshlash to'g'risida taklif kiritishdi. Bosh qomusimizni yana takomillashtirish bo'yicha ilgari surilayotgan tashabbus Milliy tiklanish demokratik partiyasi bilan o'tkazilgan qo'shma majlisda ham muhokama qilindi. Bosh qomusimizni yana takomillashtirish uchun qanday omillar sabab bo'lmoqda? Bu haqida O'zLiDeP rahbari Aktam Hayitov ommaviy axborot vositalari uchun tashkil qilingan brifingda batafsil to'xtalib o'tdi. Bu birinchi navbatda inson, jamiyat, davlat degan tamoyillar amalga oshirilishi, inson qadri uchun barcha islohotlar amalga oshirilishi, mana shu konstitutsiyamizdagi qator normalarni, me'yorlarni chuqur qayta ko'rib chiqish zaruratini paydo qilayotganini ta'kidlab o'tishdi. Shu bilan birga bizning partiyamizning muhim maqsadlaridan biri bu tadbirkorlik faoliyatini, o'rta sinf vakillarini qo'llab-quvvatlash, mulk erkinligi, xususiy mulk daxlsizligi masalalari bundan 30 yil oldin qanaqa edi-yu, davlat mulkini ulushi, hozir xususiy mulkning ulushi qanchalik darajada bir oshganligini va yana ham katta marralarni amalga oshirish uchun biz tadbirkorlarimizga kengroq kafolatlarni berish masalalari kun tartibiga chiqdi. Aytganligini ham bu qator deputatlarimiz ta'kidlab o'tishdi. Va bir katta bir yo'nalish bu fuqarolik jamiyatini rivojlantirish. Bugun 10 mingdan ortiq nodavlat, nohukumat tashkilotlari paydo bo'ldi. Ularning o'rni, mavqei kuchayib boryapti. Mana shundan kelib chiqib, bugun mahalla instituti bilan bog'liq va o'kazo masalalar bilan bog'liq takliflar ham berib o'tildi. Yoshlar bilan bog'liq masala, chunki yoshlar nafaqat bizning ertangi kunimiz, balki mana shu islohotlarning asosiy tashabbuskori va amalga oshiruvchisi bo'ladi. Shuning uchun yoshlarimiz bilan bog'liq alohida bir muhim kafolatlarni mustahkamlash bilan bog'liq masalalar ham bugungi bizi muhokamalarimizda ham ko'tarildi va bu partiyamizni ham partiyalarimizni ham biz mana shu dasturidagi eng muhim yo'nalishlardan biridir. Endi oxirgi paytlarda dunyo bilan biz birmiz, bitta ona sayyorada yashar ekanmiz. Mana shu ekologiya masalalari, tabiat bilan hisoblashish masalalari kun tartibiga juda o'tkir bo'lib chiqyapti. Bu ham mana shu o'zimizni bosh qomusimizda o'z aksini topish kerak degan bir takliflar, fikrlar bo'lyapti. O'zbekistonda 16-maydan boshlab mahalla fuqarolar yig'ini raisi, ya'ni oqsoqollar saylovi boshlandi. 9349 ta mahalla raisligiga 26910 nafar nomzod da'vogarlik qilmoqda. Bu degani har bir o'ringa deyarli 3 ta nomzod to'g'ri kelmoqda. Birinchi kuni 834 nafar raislar saylangan bo'lib, ularning 102 nafari ayollar, 60 nafari deputatlarni tashkil qilmoqda. Ana shunday saylangan raislar qatorida mahalliy kengashlarda faoliyat yuritayotgan O'zLiDeP deputatlari ham bor. Mirzo Ulug'bek tuman oqibat mahallasida 1400 ta saylovchilarimiz bo'lsa, undan 186 nafar 12%lik saylovchilarimiz ishtirok etishi ta'minlandi. Bunda 143 nafar saylovchilarimiz mana ish kuni bo'lishiga qaramasdan, birinchi saylov anaqasi bo'lishiga qaramasdan 143 nafar saylovchilarimiz ishtirok etishdi. Bunda 97% bilan mani nomzodim, ikkita nomzod ishtirok etdi. Mani nomzodim yoqlanib chiqdi. Bularga bu nima degani? Bu degani bu saylovchilarni menga bildirgan ishonchi. Mana men necha yildan buyon 12 yildan oshiq shu mahallada faoliyat yuritib kelayotgan bo'lsam, men shu yashovchilarni ishonchiga kira olganim, ular menga ishonch bildirgani bu katta mas'uliyat. Shu bilan birgalikda ular bilan men yonma-yon turganimda ular meni o'zlariga bo'layotgan yordamni, o'zlariga bo'layotgan kuch-quvvatni, o'zlari mana shundan yordam olishga ishonch bildirganliklari uchun menga yana bir marta ishonch bildirib, 97% bilan meni nomzodim yoqlab chiqildi. Men hech qachon ajratmaganman mahalla raisligi va deputatligimni. Mirzo Ulug'bek tuman 2-chi chaqiruv markaz 1 okrugi deputatiman. Bu deputatlik faoliyatimda markaz 1 okrugimga 3ta mahalla kiradigan bo'lsa, bu 3 mahalladagi aholini muammolarini hal qilishda o'zimni faolligimni ko'rsataman, ularni muammolarini kengashlarga olib chiqish, mana shu inson qadri uchun ularni farovon, tinch, xotirjam yashashlari uchun bo'layotgan har qanday yordamimni ayamayman. Mana shu yo'l menga yordam beradi. Chunki men kechasi kuni shu mahalladaman. Men shu mahallada har doim ularni dardini, ularni muammolarini eshitishga tayyorman va shu ishlarimni davom ettiraman.
Xabaringiz bor, mamlakatimizda 2021 yil iyun oyida Uzcom nazorat davlat inspeksiyasi tomonidan shaxsiy ma'lumot to'g'risidagi qonunni buzganligi uchun Twitter, TikTok, VKontakte, WeChat va Skype ijtimoiy tarmoqlariga kirishni cheklagan edi. O'zbekistonda mazkur ijtimoiy tarmoqlarga kirish cheklangandan so'ng VPN dasturiga talab ortib ketdi. So'nggi marta bunday holat 2018 yil kuzida Facebook va YouTube ijtimoiy tarmoqlari bloklanganda kuzatilgan edi. Kuni kecha Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati Rasul Kusherbayev Facebookdagi o'zining sahifasida mazkur masala yuzasidan post joyladi. Kuni kecha Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati Rasul Kusherbayev Uzcom nazorat rahbariga O'zbekistonda Twitterning bloklanishi masalasida asoslantirilgan tushuntirish berish va cheklovni olib tashlash choralarini ko'rish masalasidagi talabi bilan deputatlik so'rovini kiritganligini ma'lum qildi. O'zining Facebookdagi rasmiy sahifasida post qoldirgan Rasul Kusherbayev, "Fikrimcha, bu kabi cheklovlar ijobiy natijadan ko'ra ko'proq salbiy oqibat keltirib chiqarmoqda. Chunki foydalanuvchilar internetdagi bloklarni aylanib o'tish maqsadida turli VPN dasturlaridan foydalanish ortidan boshqa xavfli va taqiqlangan manbalardan ham foydalanishga o'tib, qattiqroq huquqbuzarliklarga yo'l qo'yishmoqda. So'rovga 10 kun ichida javob berilishi kerak. Ko'ramiz" deya o'z fikrlarini bayon etgan. Avval xabar qilganimizdek, Toshkent shahar tuman kengashlari deputatlariga okrugdagi masalalarni hal qilish uchun tajriba tariqasida byudjetdan tashqari mablag'lardan 100 million so'm miqdorida pul ajratish amaliyoti yo'lga qo'yilgan edi. Yunusobod tuman kengashi Abdumalik To'laganov o'ziga ajratilgan mablag'ni okrugdagi 258-chi maktab ustozlariga sarfladi. Gap shundaki, deputat o'ziga ajratilgan mablag' hisobidan ta'lim sifatini oshirish, o'qituvchilar og'irini yengil qilish maqsadida ustozlar uchun 50 dona zamonaviy planshet olib berdi. Bizga yaqinda deputatimiz Abdumalik Abdurahimov tomonidan har bir sinf rahbariga planshet sovg'a qilindi. Biz bu planshet juda ham qulayliklari ko'p. Oldin biz hammasi qog'ozvozlik bo'lardi. Undan keyin kundalik kom chiqqandan keyin biz mana shu telefonimizdan foydalanardik. Bir xil odam o'qituvchilarimizda bor, bir xilida yo'q. Juda ham qiynalardik. Ikki kishi bir bo'lib telefonimizdan foydalanardik. Mana deputatimiz tomonidan berilgan planshetlardan biz juda ham qulayliklari zo'r bo'lganligi uchun maza qilib ishlatyapmiz. Har bir sinf rahbariga planshet sovg'a qilindi. Rahbarimiz tomonidan maktabimizga Wi-Fi ile o'rnatildi. Biz endi har bir darsda o'z vaqtida o'quvchilarni olgan baholarini o'z vaqtida qo'yib boryapmiz. Deputatimizga butun maktabimiz ustozlari nomidan o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Kuni kecha O'zLiDa press klubining navbatdagi soni Chirchiqda bo'lib o'tdi. Unda suv resurslaridan samarali foydalanish, energiya va suv tejovchi texnologiyalarni keng joriy qilish mavzusi muhokama markazida bo'ldi. Bugungi press klubimiz doirasida bugungi kunda suv resurslarini tobora cheklanib borish vaqtida davrida bu suv resurslarimizdan samarali foydalanish, qishloq xo'jaligida mahsulotlar hosildorligini keskin oshirish va qishloq xo'jaligini samarali tashkil qilish borasida ko'plab olimlar tomonidan, mutaxassislar tomonidan ko'plab fikr va mulohazalar bildirildi. Bundan tashqari suv tejovchi texnologiyalarni joriy qilish bo'yicha ularning turlari, ulardan foydalanish, ularni joriy qilishda davlat tomonidan berilayotgan ko'mak, ya'ni bojxona to'lovlaridan ozod qilishda yoki bo'lmasa subsidiya ajratish borasida, imtiyozli kreditlar berish borasida ham bugun ko'plab tushuntirish targ'ibot ishlari amalga oshirildi. Bu ko'rgazmada fermerlar va deputatlar o'rtasida o'zaro muloqot orqali yanada bu sohani chuqurroq o'rganishga harakat qilindi va O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasi tomonidan, uni mahalliy kengashlardagi deputatlar tomonidan suv tejovchi texnologiyalar nafaqat fermer xo'jaliklari faoliyatida balki har bir tomorqada foydalanish borasida ham bugun yo'l xarita qilindi. Bu boradagi ishlarni respublikaning barcha hududlarida tashkil qilish masalalari bo'yicha bugun chora-tadbirlarga kelishib olindi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz shulardan iborat edi. Top News'ni kelgusi sonlarda ko'rishguncha.